مزار شرفته ایت ایامه. مراسملر انانیگه موافق شهرنگ مشهور روزه شرفتگی نماز بلن باشلنده. Uzoq yaqindan namozga kelganlar bir-birlarini tabriklab, yaxshi niyat va duolar qildilar. Albatta, aromaviy tadbirda bo'lganidek, bugun ham xavfsizlik choralari kuchaytirilgandi. Shu sabab tadbirlar tinch fazoda o'tdi. Fazoy oromga namozni o'qidik, undan avliga keldik, qurbonliklarni so'ydik, o'sha hisob dinimizga aytdik, sharoitiga bo'l taqsim qilib biram, soyaga bo'l o'zing familiyangga o'sha sharoitlarni inshaalloh ijro qildik, tobol inshaalloh bir fazoy oromga ro'za etdi, shu soatgacha inshaalloh bahayr bir oromli mina o'tkazdik. Har yili qurbon ayit vaqtida xayriya muassasalari va boy badavlat odamlar kambag'al va nochor oilalar uchun qurbonlik qilib tarqatadilar. Bu yil ham shaharning ko'plab joylarida bu kabi xayriya amallarini ko'rish mumkin edi. Xayriya tashkilotchilariga ko'ra, bu yil shaharda 1000dan ortiq qoramol qurbonlik qilinib kambag'allarga tarqatilgan. Bu kabi qurbonlikka talabgorlar ko'p edi. Shu sabab ba'zi nochor oilalar ularga qurbonlik yetmaganidan shikoyat qilganlar. Ayni vaqtda mamlakat bo'ylab muborak Eid azo tadbirlari davom etmoqda. Hayot Shayboniy, BBC, Mazor-i Sharif.